Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz mehmonlari. Texnogadget UZ kanaliga xush kelibsiz. Sizni Kamina Fazliddin va bugun Redmi K40 smartfon haqida qisqacha gaplashamiz. Nima sababdan ko'pchilik aynan mana shu K40 smartfonni obzor qiling, ko'rsatib bering deyapti, lekin aynan ushbu smartfonga allaqachon obzor qilganmiz. Yo'q, adashasiz, K40 obzor qilmayapsiz deysiz mumkin. K40 emas, to'g'ri, lekin Poco F3 ga Naqd 2-da ustiga F3 bilan X3 Pro smartfonlarini, Poco albatta seriyasi smartfonlarni solishtirib ham video qilganmiz. Shu sababli aynan K40 bu Xitoy versiyadagi smartfon, F3 esa global versiyadagi smartfon. Ikkala smartfon orasida qanaqangi farqlari bor degan savol tug'iladi har doim. Demak, ushbu K40 smartfonda aynan bizani MobiUZda 4G'ni ushlaydigan, hozirgi paytda albatta 20 band antennalar qo'yilyapti, lekin nisbatan kamroq. Lekin aynan MobiUZ tomonidan bu antennani qo'yilib boryapti va albatta ushbu smartfon tez orada hamma yoqda 4G'ni bemalol ushlaydigan smartfon bo'ladi, aynan Xitoy versiyadagi. Hozirgi paytda aynan o'sha MobiUZda 4G'da hamma yoqda ham yaxshi ushlamaydigan smartfonlardan biri aynan Xitoy versiya. Nima sababdan odamlar K40 qolishyapti degan savol tug'iladi. Albatta, Poco F3 dan ko'ra 30-40 dollargacha arzonroq. Albatta, ushbu arzonlik uchadi. Birinchisi, ikkinchisi aynan Xitoy prashivka, umuman Xitoy smartfoni ko'pchilik oldin naborot tufta, eng tuftasi shu deb o'ylashardi. Hozir esa demak, bu fikrlash yana o'zgarib bordi va ko'pchilik endi Xitoy versiyadagi smartfonlar sifatliroq, ishlatilgan materiallar yaxshiroq, ishlatilgan, masalan, displeyi globaldan ko'ra yaxshiroq deyishyapti. Umuman aynan K40 bilan F3 katta farqi yo'q. Va ushbu smartfonni asosan hozirgi paytda zakaz qilayotganlar bu aynan Perfectumda demak, sim kartali versiyasini ishlatadigan odamlar aynan o'shalar Xitoy versiyadagi smartfon zakaz qilishyapti, keyin unga prashivka qilib beryapmiz va albatta mana bunaqangi hujjat bilan bemalol demak, pochta bo'limlariga borib bemalol IMEI registratsiyalarni qilib olish imkoniga ega bo'lishadi. Aynan ushbu smartfon haqida demak, to'laqonli ma'lumot berib o'tganmiz deb hisoblaymiz. Keling, shu videoning oxirida bitta mana shu smartfonni 12 256 GB versiyasini unboxing qilamiz va albatta prashivkaga qo'yamiz. Prashivkadan keyin albatta egasiga yetib boradi. Demak, Redmi K40 unboxing jarayoni, albatta unboxing jarayonida maksimal kamroq gapirishga harakat qilaman. Chihola smartfon o'zi qora rangli versiyasi. Quvvatlash moslamasi 33 vatli va kabel. Va smartfonni o'zi aynan ushbu rangi antiqa rang, hozir ko'rasizlar. Aynan Poco F3 da bunaqangi rangi yo'q. Ahamiyat bersanglar, demak, aynan mana shu qismida Damashq qilichlari, Damashq pichoqlari degan iborani eshitganlar bittada ko'rishdi, biladi nima nazarda tutilayotgani. Bilmaganlar bo'lsa, miramir yoki dog' tushgan qora rang deb, suv oq tushgan, dog'li tushgan, artilmagan bir qora rang deb bilishi mumkin, lekin umuman rang juda ham chiroyli ranglardan biri. Poco F3 da bunaqangi rang yo'q va aynan Poco F3 da demak, ko'k rangli versiyasi bo'ladi. Bunda esa aynan Redmi K40 da shunaqa ko'k rangli versiyasi bo'lmaydi. Albatta, smartfon haqida maksimal nima deydi sizlarga informativ bo'ladigan, sizlarga kerakli bo'ladigan ma'lumotni berishga harakat qildik. Albatta, videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, yoqqan bo'lsa, like, kommentni qo'llab-quvvatlasangiz xursand bo'lamiz. Qimmatli vaqtingizni olmaslik uchun demak, videoni shu joyda to'xtatishga majburmiz, yoki mana bu Telegram, Instagram kanallarimizga obuna bo'lib, bizani kuzatishda davom etishingiz mumkin va albatta bizani qo'llab-quvvatlash uchun video ostida 2 og'iz komment yozsangiz xursand bo'lamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha assalomu alaykum.